Hamasini o'zlarga topshirib berib kelganman. Faqat bitta shuni sattorovga, bitta sattorovga bo'ldi. Bironta telefon yoki mana pochtadan spravka ham olish mumkin, bironta xat kelmagan menga. Men yashaydigan hovli bo'lgan shu. Sizlar yashaydigan hovli bo'lgan. Viloyat rahbarlari tomonidan qilingan o'yinlari o'zini hisobidan buzib olsa. 2018-yil bu odamni tiriltirib, hujjat qilib beryapti. Yatilgan yo'q, marhum qilyapti. Topib tutib, mana shu darajaga yetkizdirdik. Bo'lmasa o'zim bilarmi o'sha paytda odam tiriligida. 15 yil davomida to'lab kelgan. Sizning uyingizga to'lab kelgan. Mening uyimga to'lab kelar bo'lsan, aka? Nimaga? Sayyor sud tartibida kerakli guvohlarni chaqirib, o'zi aslida qurilish sizniki bo'lgan-a bu taraf. Ha, opamlar, akamlar otam tiriligida chiqib ketgan emas. 2003 yili o'lib ketgan odamga shu masala bo'yicha biz teskarimiz. Agentligiga Besharix tumanidan kelib tushgan murojaat yuzasidan biz Besharix tumaniga ayni damda tashrif buyurdik. Batafsil murojaatni yuzasidan biz qo'yib ko'rsatib beramiz. O'zingizlar tushunib yetib olasizlar. Rahmat. Hafta shu axborot agentligiga murojaat yo'llagan murojaat muallifi Nomonjon tog'aga yuzlandik. Hozir o'zlari batafsil tushuntirib berib o'tib ketadilar. Nima uchun va nimadan vaj keltirib murojaat qilganlarini. Assalomu alaykum yana bir bor Nomonjon tog'a. Bizga tahririyatga murojaat bilan chiqqan ekansiz. Nimalarni vaj keltirib chiqdingiz? Nima uchun murojaat? Kim majbur, nima uchun majbur bo'ldingiz murojaat qilishga? Yalolbek, avvalo xush kelibsizlar bizning xonadonga. Oilada 4 o'g'lim bor. Mana shu yerdan bu yog'i bizni oilamiz yashaydi. Hozir shu yerda 5 ta oila yashardik. Biz mana yaqinda bu yangi olgan uyga ko'chib chiqqanmiz. Yangi qurgan uy mana shu uy deding. 2007-yil olganman. Qaysiki amakivachcham Asadbek mana shu devorda u tomonda yashaydi. Agarot mana shu yerda darvoza, mana bu buzilgan og'li borada ana shuni qismini sotib olib 2007-yildan buyog'iga bir yil betonini, bir yil g'ishini qurib, boshqa qilib, ustun ishlatib, boshqa qilib, ungacha mana bolalarni o'qitdik, boshqa qildik, kontrakt yoki boshqa ana shunaqa yo'li bilan endi opangiz ikkalamiz ham oliy ma'lumot. U kishi vrach, men non kombinatda ishlaganman. Topib tutib, mana shu darajaga yetkizdirdik. Bet ko'chani eng pasqam joyi bo'lib, tizza barobar suv chiqib yotardi, eng zax pasqam joyida bet qamishlar chiqib yotardi. Bitki avvalasi shag'alni olib kelib to'ldirib, boshqa qilib, tekislab, 1-2 yil shunga o'ynaganman. Keyin betonni qo'yib, boshqa qilib, mana shu darajaga yetkazdik. Mana bolalar ham katta bo'ldi. Birini kontrakt o'qitdik, birini boshqa o'qitdik. Eng birinchi bolalar tarbiyasi-yu, o'shandan ortkizirib, mana bolalarda endi uylanayotgan davri ham bo'ldi, boshqa ham bo'ldiki, bitirib ham qo'ydik. Mana endi hozir eski hovlida kelinlar yashaydi, 3-tasini uylaganman. 4-ta oila hozir birga yashayapti. Endi bir dalizdan ana shunaqadan to'g'ri kelyapti, hali kirib ko'ramizmi? Endi mana bu yerda bir dalizini bitirib qo'yib, chola kampir baqa chiqdik. Yaqinda 3-sini uyladim. Endi eng kichkinasini yo'q uylanmoqchiman. Endi deding, mana 18 yilgacha hech qaysi davlat idoralaridan yoki boshqadan hech qanaqangi siz noqonuniy quryapsiz, o'z boshimchalik bilan quryapsiz degan gap kelgan yo'q edi menga. Men endi Asadbekdan sotib olganman, Asadbekka qaysiki meni amakivachcham eng kichkina o'g'il shu uyda qolgan edi, shu joyda siz sotib oling deb menga 2-3 marta chiqdi. Oldin sotuvga qo'ydi, hech kim olmagandan keyin menga alina qiluvdi, qarindosh urug'lar bilan maslahat qilib, endi seni ota joying, dadang ham shu yerda tug'ilib o'sgan, sen tug'ilganingda ko'chib chiqishgan edi, 60 yillarda ko'chib chiqishgan edi o'quvliga dadanglar, o'shaning uchun ota joying, sen obod qilsang hammadan ko'ra ham sen olganing ma'quldi degan uchun shunchalik tashlandiq joydi. Obod qilib, boshqa qilib, hamma havas qilarli joy qilib qo'yganimdan keyin amakivachchalarimni eng katta opalari ariza bilan murojaat qilib buzilishini so'rayaptida. Shu yerda meni haqim bor edi, boshqam bor edi. Keyin bilsam, kadastr hujjatlarida xufiya qilishibdi. Soxtakorlik bilan qilishganda kadastr hujjatlarini, chunki hujjat qilish bo'lganda men ham uncha-muncha narsani tushunaman. Hujjat qilishim mumkin edi men ham. Lekin kerakli narsalar yoki uy qurmasdan turib, boshqa qilmasdan turib hujjat qilish mumkin emasligini tushunib yetdim. Ular qanaqa qilib hujjat qilib oldi, boshqa qilib oldi, hayron qolasiz. Ana shu yerda bitta novxona sifatida ishlatib yurar edi. Mana shu devorni orqasida, bizni devorni orqasida, meni territoriyamda ham emas. O'shani asos qilib olishib, kadastr hujjat qilishibdi. Uni endi kadastr hujjat qilibdi-yu, o'sha odamni bir-ikki marta ko'rdim.
Bo'lishib olasizlar da, boshqa qolasizlar da, o'zaro olingda qang. Endi men faqat tilxatini olgan edim. Asadbek faqat tilxatini olgan edim. Yana bitta akasidan, ikkita singlisidan. Meros ulushdor hisoblanmish Asadbek akadan siz tilxatini olgan holatda sotib olgansiz. Tushunishim bo'yicha. Ha, mahalla raisi qo'l qo'ygan, tasdiqlab bergan, qo'ni-qo'shnilar guvohligida pulini berganman boshqaga men o'sha pulni o'zlari bo'lishib olganligi to'g'risida tushuntirish xati ham yozib berdi. Oliy sudga oxirgi yozgan nimamda hali sizga ko'rsataman. Endi shu darajaga olib kelib qo'yganimdan keyin endi mana O'zbekiston tumanlari fuqarolik sudiga yozishdi. Haqiqatda ham ko'rib arizasini rad qildi. Farg'ona apellyatsiya instansiyasi. Mana ariza yozishyapti. O'zini hisobidan buzib olsin deb aytyapti. Sizga da'vo arizasi. Endi bu to'g'risida men mahalla komitetiga murojaat qildim. Sud qanoatlantirdimi ularni da'vo arizasini? U arizasini qanoatlantirmadi. Sudya to'g'ri reshenya qilishdi. Chunki meni mehnatimni boshqamni to'g'ri o'qib ko'rib boshqa qilib shuncha mehnat qildi 2007-yil olgan ekan 18-yilgacha qatti yurding bir ariza ham yozmagansan yoki biror joyga murojaat qilmagansan yoki davlat idoralaridan bironta bir ogohlantirilmagan ekan ko'p vaq. Deb shunaqa deb tushuntirdi, arizasini rad qildi. Keyin apellyatsiya instansiyasiga yozdi Farg'onaga. Farg'onada 20-yil avgustda, sentyabrda bo'lgandi apellyatsiya instansiya sudida ham xuddi o'sha Yaypan O'zbekiston fuqarolik sudini o'zgartirishsiz qoldirildi, arizasi qanoatlantirilmadi. Undan keyin Oliy sudga yozishdi, Oliy suddan yana Farg'ona apellyatsiya instansiyasiga qaytarib yuborishdi. Men bir narsaga hayron qoldimki, o'sha ilgari qanoatlantirilmagan sostavdagi sudya a'zolari bilan birga arizasini qanoatlantirib berdi noyabr oyida 20-yilda. Demak, hozir tushunishimiz bo'yicha birinchi apellyatsiya instansiyasida ko'rgan raislik etuvchi jamoasi bilan qanoatlantirishdan rad qilgan edi. Keyin Oliy sudga borib yana kelgandan keyin qaytib kelgandan keyin yana o'sha sostav, o'sha sostav endi qanoatlantirib beryapti. Qanoatlantirib beryapti. Xuddi o'sha shikoyat. Ha, o'shani. Endi Oliy sudni o'shandan xati menga ham kelgan edi. Sayyor sud tartibida kerakli guvohlarni chaqirib ilojini boricha sayyor sud tartibida ko'rib chuqur o'rganilib nima ajrim chiqarilsin deganiga qaramasdan Farg'ona apellyatsiya instansiya sudi ikkinchi marta ko'rayotganda javobgar ham yo'q, taraflar ham yo'q, guvohlar ham yo'q, o'zlari hamma dalillar yetarli deb o'zlaricha qaror chiqarib qo'yishganda, ajrim chiqarib qo'yishganda o'zimni hisobimdan buzdirish to'g'risida. Siz qatnashmaganmisiz siz? Men qatnashmaganman, advokatim ham bormagan, advokatimga bilan birga xat yozib beruvdik qoldirilsin yoki boshqa qilinsin deb. Bironta telefon yoki mana pochtadan spravka ham olish mumkin, bironta xat kelmagan menga. Mana u kuni sud keling deb. Yoki da'vogar taraf ham kelmagan. Hech kimsiz o'zlari ko'rib, birinchi safar qanoatlantirmagan arizani ikkinchi marta qanoatlantirib qo'yibdi hech kimsiz. Bu qanchalik to'g'ri? O'shandan beri endi mana o'tgan yildan beri nima qilishni bilmasdan yuribman, keyin Oliy sudga men yozdim. Oliy sud ham xuddi o'shani tasdiqlab berdi. Yanvar, fevral oyida. Fevral oyida qarorlar turibdi. Yani o'shandan beri ham mana 7-8 marta Oliy sudga chiqdim, boshqa qildim. Ha, sizniki ko'rilgan, boshqa qilingan, boshqa qilingan. Mana 26 iyulda yo avgustda 26 avgustda siz yana ikkinchi marta kassatsiya shikoyat keltirishingiz mumkin deb menga telefon qilib aytishdi. 2 avgustda iyulda telefon qilishgan ekan. 2 avgustda jo'natganman nimani? Shikoyatni. O'shanga hali javob olganim yo'q. Mana bugun 16 sentyabrmi? O'shanga javob olganim yo'q hali. Ungacha sayyor qabul bo'ldi, Oliy sudni qabuli bo'ldi. Yaypanda qatnashdim O'zbekiston tumanida. Furqat tumanida lagerda o'tkazildi, sayyor qabuli bo'ldi. Atta qatnashdim, yo'llarni ko'rsatishni boshqa qildi, hech qanaqangi iloji o'shalarda aytganini qilib mana arizani yozyapman. Yoki ma'muriy sudga yozdim, 2 marta qaytib keldi, kvitantsiyalarni ham boshqasini ham qilib taraflarga yubormayapsiz arizadan bittadan kopiya deb. Yana kecha qaytib kelibdi ekan, endi mana hozir tayyorgarlik qilyapmiz. Yana o'sha qanday kamchilik bor ekan deb hayron bo'lib, qo'shimcha 1-2 dalillar nimalar paydo bo'ldi, o'shalarni ham qo'shib endi jo'natib yubormoqchimiz. Endi sizga murojaat qilganimdan maqsadki, o'zingiz ko'rib turibsiz, baholati bilan qo'yganmiz 500 millionga yaqin narxda berdi. Endi hech qanaqangi meva yo'q edi deb aytdi. Mana meva bog' qilib, boshqa qilib, yo'qda qo'y, nariyoqda tovuq bog' mana shunaqangi
Açıp nima qilib ko'paytirib, endi nevaralarim, boshqalarim bilan chetda endi oyoq tuzatib yashaymiz deganimizda endi mana bunaqangi nimalarda hech qanday isbotlar bilmayapman yoki nima qila olmayapman. O'zi aslida uyda hujjatini tayyorlash qana bo'lar ekan, o'zi arxiv hujjatlarini ko'rsak hech qanaqa hujjat yo'q. Ularda aktida BTI'ni monaqangi hujjati bor degan vaj keltirayotgan shaxslar tomonidan ko'tarib ko'rdinglarmi? Sizlarga mana shu yerlar bizga tegishli edi, ishdan oldin arxiv hujjatlari mavjud ekan, ular arxivda mavjud ekan ularni nomida bir tegishliligi bo'yicha. O'shanga mana kecha xudoga shukr qilyapman, Farg'ona kadastr boshlig'ini qabul kuni ekan. Men eshitganim yo'q edi, o'g'lim eshitib qolib kirishibdi. Shu savolni bergan ekan, to'g'ri yo'lni ko'rsatishibdi. Rahmat o'sha kishiga. Kadastr idorasini boshlig'iga tayinlayapti, uni ko'rgin. Arxivda hujjatlari bo'lmasa, 2003 yilda u uyda yashagan odamni egasi o'tib ketgan bo'lsa, 2008 yilda qanday unga mulk huquqi e'tirof qilib, boshqa qilib, bitta kichkina novxonali naql 16 sotix joyda marhum odamga qanday hujjat tayyorlab berdi ekan. Komissiya sostavit qilib, boshqa qilib, alohida ko'ringlarda, menga dalajit qilasan deb qattiq gapirib ketishdi. Endi shundan umid qilib turibmizki, yaxshi spravka yozib berishsa, yana bir marta endi ma'muriy sudga murojaat qilish niyatimiz bor. Hozir siz mana shu uyni kimdan sotib olgansiz? Men endi amakimni eng kichkina o'g'lidan sotib olganman. Oilalari kim? Asadjon Abdullayev, Asadjon. Yerdamilar? Bir qator ulardan ham uzoq so'rasak bo'ladi. Ha, hozir mana shu uyoqda faqat ilgari darvozalar bitdi. Men sotib olgandan keyin darvozani u yoqdan yo'l qilib berganman. O'sha yerdan kiramiz hozir, ko'ramiz. Bir qator yuzlansak bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Assalomu alaykum, yaxshisizlar? Yaxshisizlar. Rahmat. Kechirasizlar, charchab qolmang. Tak, Asadbek aka, mana siz Nomonjon akaga joyingiz sotgan ekansiz. Nechinchi yil sotgansiz? 2007 yil. 2007 yil uy sotganmisiz? Sizga tegishli bo'lgan. Ulush sizga tegishli bo'lgan. Ulush emas, shu hovlida o'zim qolganman. O'shanda sotganman. Qaysi kenja o'g'li bo'lganmisiz? Ha, kenja o'g'li. Kenja o'g'li. Sizga meros bo'lgan. Akamlar hamma chiqib ketgan bo'lgan opamlar. Shu o'shanda kelishib ikkimiz shunday og'zaki. Og'zaki kelishuv asosida sotdik. Og'zaki. Hozir mana o'rtalardagi nizodan xabaringiz bor. Xabarim bor. Bir qator qanaqadir bir amaliy yordam beryapsizmi? Bo'lib o'tgan holat bo'yicha. Shu. Ekanamiz kelishganmizki, men shuncha pul berasiz, shet sizga yetib bergansiz, ha? Yo'q. Norozi qilib yoki tazyiq o'tkazib boshqa qilib aynan qilmaganman, ha? Yo'q, qo'rqitib olganman. Yo'q, bilmayman. Yo'q, men majbur qilib turib olganman-ku. Keyin sotishga majbur qilgansiz. Shunaqa qilganman. Yo'q, undan narsa bo'lmagan. Shunga mana shetlarda buzilishga dur bir o'zlaringni jigarlaring beryaptiki, masjidlar buzilib ketsa yaxshimi, yaxshi emasmi? Yo'q, nimaga buzilishdan kim manfaat topadi? O'zimizni amakivachcham bo'ladi, tem bo'lik qarindosh. Endi shu maqsad buzilmasdi shu. Buzilmas. Kelishib, ha, buzilmas. A, nariga tomon kelishmayapti ekan. Endi ular bilmayman. Shu masala bo'yicha biz teskarimiz ularni. O'zi aslida ulush sizniki bo'lgan, ha, bu taraf. Ha, opamlar, akamlar otamning tirligida chiqib ketgan emas. Men yashaydigan hovli bo'lgan shu. Siz yashaydigan hovli bo'lgan sizniki. Siz sotgansiz o'sha qismini. Sotgan bo'lsangiz, demak, nariy tomon buzilishini talab qilyapti. Qanday hujjat ekanini ham bilmay qoldim-ku. Endi biz to'g'risi hujjatga tushunolmaymiz. Ikkimiz ham nima qilgan bo'lsak, shunchaki biz og'zaki qilganmiz. Bo'lmasa o'zim bilardim, o'sha paytda odam tirikligida yuring deganimda borib darrov o'tkazib berardi. Shunday ishlar bo'lib. Demak, sizga endi hozir Chimchiqda ham uyi buzilish nimasi basmiz, endi shu shunday imorat soladi bir buzish. Necha yil davomida soldi shunday imoratni? Mana o'sha yildan beri boshlagan. Masalan, nechinchi yildan? Mana 14 yil, 15 yildan beri mana shu uyni qurgan. 14 yil, 15 yildan beri. 14 yil, 15 yildan beri ko'tarib bitkingadir birontasi kelib, biz noto'g'ri quryapsiz, noqonuniy quryapsan dedimi? Yo'q, demagan. Demadi? Demagan. Ha, rahmat sizga. Aziz obunachilar, biz Beshariq tumanidagi murojaatchining murojaati yuzasidan hozir ular bilan bog'liq masala kadastrga tegishli ekan, o'sha Beshariq tumani Yergideo kadastrga tashrif buyurdik. Endi hozir ichkaridagi holat bo'yicha hamda nima uchun tashrif buyurganimizni hammasini yozib ko'rsatib beramiz sizlarga.
çerçeveyasını maket, inçmesiz. Familiyem Tocbay, bismillah orbeyek. Taftış uzak akbarat agentliğinde muhburum ha. Kolat da indi haberiz borak ha. Bakatari 2 dakika olsa emir ızak. Olsak sizden şu kolat bu içe. Ben şimdi bana keçe buru butken eken ama kolat da haberiz hem borak ha. Şu masala yüzlerseden 2 olsun. Şunu yapabilirim 2 dakika. Nima bo'lyapti? Keyin ularning masalasi qachon hal bo'ladi? Hal bo'ladimi, bo'lmaydimi yo'q, hal bo'lmaydigan masalami? Yo'q, ularning masalasi biz tarafdan hal bo'lmaydi aka. Chunki biz o'zimiz qilgan ishimizni o'zimiz bekor qilmaymiz. Suddan bekor qilinadi. Bular, ha, suddan. Bularga tushuntirganmiz, faqat sudga murojaat qilishadi. Biz qilib bergan kadastr hujjatida egalik huquqini chiqargan tuman hokimi tomonidan tasdiqlangan egalik huquqi ham faqat sud tomonidan bekor bo'linadi. Bizdan bizni sudga berilsa, sud lozim topsa, hujjatlar taqdim qilinsa, biz ham o'sha nima sababdan egalik huquqini chiqarganligimizni taqdim qilamiz. Sud tomonidan ko'rib chiqib bekor bo'ladi-da endi bu. Biz o'zimiz qilib bergan kadastr hujjatini o'zimiz bekor qila olmaymiz. Yo'q, tushunarli. O'zlaring qilib bergan kadastr hujjatini o'zlaring hech qachon bekor qila olmaysizlar. Hamma narsa sud tartibida bo'ladi. Mana kecha nima sababdan bormoqchi edinglar? Sayyor qabulda qanaqangi va'dalar berildi? Nima uchun va'dalar berildi? Sayyor qabulda murojaat bag' murojaat qilishdi fuqaro. Endi boshqarmadan mutaxassis. Bugun bormoqchimi dedilar? Yo, bugun bizdan bas boshqarmadan kelib turilgani beradi ishdi. Boshqarmadan kelib. Boshqarmadan. Xulosani ular. Ular beradi. A, sizlar bermaysizlarmi? Yo, biz bermaymiz-da boshqarma beradi endi. Faqat boshqarma beradi. Ha, bizni ustimizdan arz qilib chiqishyapti-yu. Biz endi o'zimiz bera olmaymiz-da bizni ustimizdan chiqarib. Boshqarma o'sha to'g'ri xulosani beradi. Mana qani bir vaqtda o'zida ikkita kadastr hujjati bitta joyda o'ziga ikkita kadastr hujjati tayyorlanyapti. Bu bo'yicha fikringiz qanaqa? Yo'q, mendagi ma'lumotlar bo'yicha bitta kadastr hujjati tayyorlangan. Xo'p. Siz undan oldingi tayyorlab bergan kadastr hujjatlaringiz mana mashinada qolib ketyapti, men bo'lsam. Undan oldingi tayyorlangan siz tashkilot tomonidan tayyorlangan, undan oldingi tayyorlangan kadastr hujjatlari aqlda mavjud emasan, ma'lumotlari nimaga asoslanib tayyorlangan? Siz o'sha paytda xabaringiz bo'lganmi? Rahbarlavozsiz xabarim bo'lgan, men rahbarlik lavozimida 8 oydan beri ishlayman. 8, ha, yangisiz, yangi ekansiz-da. U o'sha paytda ishlarmidingiz? O'sha paytda ishlardim. Mutaxassis sifatida yo muhandis sifatida ishlardim. O'zimni fikrim o'sha paytda prezidentimiz 261 farmoniga asosan xatlov qilingan. Xatlovda o'sha tuman hokimi tomonidan egalik huquqini e'tirof etish uchun komissiya tashkil qilingan. O'sha komissiyaning xulosasiga asosan egalik huquq tiklangan. Bir martalik aksiya doirasida. Yo, unda bas. Undan oldin. Undan oldin. Tushunarli. Demak, bevosita va bilvosita hokimni topshirig'i bilan bo'lgan. Yo, topshirig'i bilan bo'lgan degani yo'q. Tuman hokimligida komissiya bor. O'sha egalik huquqini tiklash bo'yicha. O'shanda soliq, biz, arxitektura, mahalla fuqarolar yig'ini o'rtasida dalolatnoma tuziladi. Endi bitta tabiiy savol tug'iladi-da shu joyda. Kadastr ma'lumotni berayotganda arxivdagi barcha bor hujjatlarga tayanadimi, tayanmaydimi? Tayanadi, o'shanda biz egalik huquqini tiklashimizga solig'ini asos qilib turib tiklangan. Solig'iga asos qilib tiklangan. Soliq to'lagan. Soliq to'lab kelgan, ana shunaqa. Nariga fuqaro? O'sha egalik huquqi tiklagan fuqaro soliq to'lovchi bo'lib chiqqanligi sababli tiklab berganmiz. Soliq to'lovchi bo'lib chiqqanligi. Ha, arxivda mavjud bo'lmagan u fuqaro nomidaligi. Keyin bu biz ko'targanmiz 15 yillik soliq. Tabiiy savol tug'iladi-da. Men masalan, oddiy misol siz yashash manzilingizga soliq to'lab yursam, bundan sizga xabaringiz bo'lmaydi. Yillar o'tib turib, men da'vo qilishim mumkin ekan-da demak siz. Yo'q, aka, o'shanda o'sha 261 sonli farmonda Vazirlar Mahkamasini soliq to'lovchiligini inobatga 15 yil davomida muqaddam to'lab kelgan bo'lsa, egalik huquqini tiklab berish mumkin deb yozib qo'ydim. Soliq to'lab kelganmisiz 15 yil davomida. Oshkoralik bilan. 15 yil men sizni uyingizga, yashab turgan uyingizga soliq to'lab kelishim mumkin. Tiklab beramiz, aka, ana sud tartibida ko'rib chiqilaveradi qolgan. Yo'q, men sizga savol beryapman. Ha, mumkin aka. Siz o'sha bizga asosini 15 yil davomida to'lab kelasiz. Sizni uyingizga to'lab kelasiz. Meni uyimga to'lab kela olmaysiz aka? Nimaga? Qanday to'laysiz meni uyimga? Masalan, sizning inilaringiz bilan to'lab borish mumkinmi? Aka, mana o'zingizning nomingizdan to'lab borsangiz, biz egalik huquqini tiklab beramiz.
15 yil sağlık to'laganligi to'g'risida hujjatlari bor ekan. Bor ekan, o'shalar bizga taqdim qilganda o'sha. Ularda bormi o'sha bitta nusxasi tansan bilan? Arxivlar tomon bilan bog'lanishni imkoni bo'lmayapti-da. Arxivda ham yo'q-da shunaqa hujjatlar. Shuning uchun sizlardan so'rayapman-da. Uni hokimiyatda qaror osti hujjatlariga tikkanmiz ekan. Yo'q ekan-da shu ham aka. Endi yo'q bo'lsa yo'q, noto'g'ri bo'lgan ekan-da bo'lmasa yo'q bo'lsa. Balkim bo'lishi mumkin. Tak, demak bu holat bo'yicha bevosita va bilvosita sizga xabaringiz bo'lgan. Bu holat bo'yicha hozir Farg'ona viloyat kadastr boshqarmasi xodimlari o'rganyapti. O'rganishar, kecha murojaat qilishgan. O'sha o'rganib birishadi. O'sha yurisim kerak bo'lgan. Bilmayman, bugun borish kerak. Ularni aytish bo'yicha. O'sha yurisimizga boshqarmani yurisiga topshiriq berdi boshqarma boshlig'i. O'rganib beradi. Tushunarli. Tushunarli. Aka, sizga rahmat. Siz familiyangiz kim edi? Meniki Madaminov Muxtor. Madaminov Muxtor aka. Aziz obunachilar, mehribon kuzatuvchilar, ko'rib turganingizdek hamma yo'qlar sotilgan, berilgan, o'zaro shartnomalar qilingan, og'zaki shartnomalar qilingan. Dedi gaplar. Rahbarlar o'zgargan. Mana o'rtadagi fuqarolarning o'rtasida bilmayman, momagina daromad evaziga qilinganmi, nizolar shunaqangi holatlar yuzasidan kelib chiqadi-da. Keyin orada viloyat rahbarlari tomonidan qilingan o'yinlari quyi tizimdagi rahbarlarni o'zgartirib qo'yadi-da. I men qilmaganman, bilmaganman, meni yo'qligimda bo'lgan shunaqangi holatlar kelib chiqaveradi. Mana shu davlatimiz yerlari mana shunaqangi yo'llar bilan sotilib ketyapti. Endi xulosa berish o'zlaringdan. Rahmat sizlarga. Aziz obunachilar, ko'rib turganingizdek, Beshariq tumanidan kelib tushgan murojaat yuzasidan biz Farg'ona viloyati kadastr agentligiga keldik endi. Kadastr palatasiga hozir Umidjon akaga yuzlanamiz-da, batafsil ko'rsatib beradi holat bo'yicha. Agar masala bo'lyapti, kecha borib kelganingiz siz holatdan xabaringiz ham bor ekan. Bu topshiriqni berdingizmi, bermadingizmi bilmayman. Xodimingiz syomka qilib tursa ham mayli, men roziman aka. Obod MFE 6-Murodiy ko'chasi 131-uy. Arizasi bo'yicha viloyatga chiqqan ekan. Uyni qurgan, hokim qarori bilan egalikni tiklab olgan, marhumning nomida kadastr hujjat qilingan. Xuddi shunaqa holat bo'ladi, Qo'qonda yaqinda. O'shanda endi men siz bastingiz, agentlik rahbari, palata rahbari siz bastingiz. Boshqa odamni chekiring. Qo'qonda bitta xuddi shu holat bo'yicha chirik sud o'tkazib qo'yganman-da, haqsan-desam, aka degan agentlikni yuristi bilan tortishganman. Mana narsaga e'tibor bergan ekansan, shunday ekan. Yo'q, hech narsa olib kelmadi bizga. Bermadim. Yo'q, hech narsa olib kelmagan. Hujjatlaringiz ko'rayapti. O'shanchi men yuristimga aytdi, topshiriqni berib, bu siz ko'radigan deb viloyat yuristiga topshiriq berganman dedi. Ko'rdingmi-ki? Qaysi? Viloyat yurist. Haligi Sattorovga yozganimni qarang. Shumiki manzil? Siz tanlayasizmi? Madaminov Muxtor yozgan. Qaraysiz. Ya, to'xtang, Madaminov Muxtor agentlik nimasi-ku? Sizlarni qadrladingmi o'ta? Yo, arizachiman. Arizachini o'zi aytibdi, muxtoriyapman. Salohiddinov Sanjar. Arizachi. Salohiddinov Sanjar, arizachi. Kecha ko'rishgan ekansiz. Yo, kecha qabulda bitta agar sudemniy bo'ladigan bo'lsa hech qanaqa hujjat olib kelmadi. Yo, sudemniy emas. Topshiriqda sudem huquqdan o'tib bo'lgan. Topshiriqda konkretni bergan ekansiz-da kecha. Ho'p. Qanaqa muddatini? Yo, kecha berdik-ku. Kim ekan? Mana Salohiddin Sanjar, Hoshimov Sattorov, 10 kun muddat qo'ydim. Bugun boradi, o'rganadi degan ekan. Mutaxassislaringiz, men bugun mutaxassislaringizga yuzlansam, hammasi dim-dim. Kim? Yo, men Sattorov, men viloyatga faqat yerdan bosh aloqa filial rahbarini qo'yganman. Endi olib borib joyga qo'yishga. Aloqani topshiriqni Sattorov shu yurisimga berganman. Yerda jiddiy shug'ullanadigan masala ekan. Ha, mana. Aka. Arxivdan ko'tardim ma'lumotini. Lekin sizni qo'l ostingizdagi xodimlar tomonidan kadastr hujjati qilib berilgan. Endiqa narsa bor-da, ana kecha qo'lingizda hujjatingiz bo'lsa dedim. Hujjatlar desam, hech qanday hujjat olib kelmagan ekan. Qabul qilib kelaverdim dedi. Bu birinchisida aytdiki, uyni qurganman dedi. Uyni qurgan men tomonga qilib bermayapti dedi. Uni ko'taylasam, keyin narigi tomonga dedi, sud qarori chiqqanda, hozir mening uyimni buzishga chiqyapti dedi.
üçüncü mesele dedi. Bu birinci kılınken kadar hücreti dedi. Merhumun namı yakılış gereği dedi. Tok demedim. Siz iş izledim, oraya çıkartken işi bırakken. Dur, elime yürüyüşü koyken ben. Yürüyüşü siz buna hankörlükte çıksan buladı mı? Buladı. Benim oğlum. Alo. İmam agentlik tamamından kırılmayan narsa da yok yok olmasın gibi ben de kokon bir tane kokonmasın diye ben. 99'lu. Ya ben biliyorum. Tarihsel olsun. Yok yok. Sebebi böyle organ adı yönü çekiyor. Azı böyle neyse doğrusu yaptı. Eğer hüccetini alıp yiyen de uzun şu 23 yıl tecrübemden kep çıkıp. Şura cevap. Keçe kabul de salakı dinip sancar Numancan oğlu. Altın vadi 131. 5 adı 10 gün müddet koyuyken bana kaçan bağış dereceleştiriyor yapsınlar. Bugün ha hazır jurnalistler kelishgan ekan bekka. Yatta muxtor icha noto'g'ri biladi, endi ajaqa qilmaydi, ovora ham qildi. Bugun kelib bugun xulosa berish kerak degan narsani gapirib yubordi-da u. Yo, endi o'zi kecha o'zi savob qabul o'tkazgan bo'lsak. Ya, to'g'ri, uni tushunib tushunib turishdi. U muxtor noto'g'ri narsa berib yubordi. Men endi Barot akamni qo'yganman bekka ham u. O'shanga siz telefoningizni berdim. Eliyor Bey. Eliyor Bey kege. Tojiboy Eliyor Bey kege. Mani ham iloji bo'lsa billa hamkorlikdashini ko'rib, bitta xulosalarni qilayotganda o'sha joyda anchadan beri shug'ullanyapmiz deyaptilar. Shu telefonlarni chiqarib qo'ysalar sizga. Shu aloqada bo'lib billa yoritib shuni xulosa bering, o'rganib. Aka, ben sizden bitti iltimosim bo'ladi. Bu narsani faqat o'zingiz qat'iy nazoratga olmasiz bo'lmaydi. Biz jinoyat prokuratura kodeksining 322-320 modda talablariga binoan bu holat bo'yicha bosh prokuraturani baribir xabardor qilishimiz kerakda. Chunki nima deydi, arxivda bo'lmagan, mavjud bo'lmagan ma'lumotlarga tayanib agentlik tomonidan kadastr hujjatlari qidirilyapti. Keyin eng qizig'i 2003-yilda o'lib ketgan odamga 2018-yili bor qilib beryapti. O'sha yerda birinchisida uy qurdim, men o'zim og'zaki sotib oldim dedi. Og'zaki oldi berdilar. Yo, hozir uniga og'zaki oldi sotib oldingni aytdimki, bo'lmasa dedim, fuqarolik kodeksidan og'zaki bo'lsa ikkita guvohingizni mahallani daromadga sudga og'zaki shartnomani haqiqatga topishga bering desam, batta dedi. Meniki bilen, bül bilen bile deyip, kadar hücret kılıp, ilgeli konu tikilet olgen dedi. İtok deyin dedi. Dedi. Sen iyi, bu masanda bunu organ çıkartıp, tümen gedeksem, bu birinci adamın, eğer karar diye adam var, başkası ki, ben kaytarı bunu, merfumge kılıç gereği dedi. İyim de tok deyin dedi. İniş yürüske beri, vlayat organa dedi. Yaka tavşarı da verdi. Kalip de, çizmesin körü olayım. Vlayat organ iş gereği. Sababa vlayat organsa, halk organ iş gereği. Yani, katta bitten asal ol yaptı. Kastamonu kenar ki mayam kometten mi? Kul. Siz nasıl ki kadar? Bu akanik. Ben uzun için bilip böyle. Akanik ki mana bu iş gerek. Kastamonu'na kiri yapız hazır. Altın vadi bağdı iken. Abad köçe bağdı iken. Altın vadi ise. Abad köçe. Abad köçe. Mu tamam değil. Ake. Batta bitten arsa böyle yaptı ki. 2003 yılı ölüp gitken odamga yani arxivdan ma'lumotlayam bor. Umuman arxivdan ma'lumot mavjud bo'lmagan odamga kadastr xodimlari tomonidan, kadastr agentligi xodimlari tomonidan 2018-yili mulkdor qilib hujjat qilib berilyapti. Vaholanki 2003-yili vafot etganligi to'g'risida olamni nimasi turibdi-da, o'lim haqida guvohnoma turibdi. Hozir endi borsam, to'g'ri sud tartibida deyapti, lekin odamlar bitta savol tug'iladi-da aka. Qachongacha sud tartibida yechiladi shu narsalar? Sudda hozirga qadar sudga berilgan. Sudgacha bu sudgacha bo'lgan narsada endi batta bitta klaunada bo'lyapti-da, sirk bo'lyapti. Men sizga sirkni keltirib beraman. Mana O'zbekiston tumanlararo sudi, O'zbekiston tumani tumanlararo sudi qanoatlantirish rad qilyapti. Mana shu uyga hozir da'vo qilib chiqayotgan odamni da'vo arizasini qanoatlantirish rad qilyapti. 2019 yıl 17 sentyabr günü apellyatsiya tartibida ko'rilyapti. O'zbekiston tumani tumanlararo sudini o'zgarsiz qoldiryapti. Sostavni ko'ryapsiz-a? Xuddi shu tarkib eslab qoldingiz-a? Uchta qoldiryapti. Endi bu batta hamma tarkib, hamma chaqirilgan sud obyektivni ko'rilgan hamma bo'lgan.
Endi mana uni oliy sudga yozyapti. Yana mana shu da'vo qilayotgan odam. Mana bu 2020 yil 12 noyabr kungi sud qarori umuman narigi taraf yo'q, sirtdan sud qarori chiqaryapti. Yana o'sha sostav. Endi lobarga berilsin deyapti. Qanaqasiga mana unda o'zgarishsiz qoldirilsin deyapti. Bu qarorni bekor qilmasdan turib, ikkinchi qarorda o'zgartirilsin deyapti. Ko'ryapsizmi? Hozir bu bo'yicha sudga beriladi. Bu holat bo'yicha. Lekin batta bu sizga tegishli emas. Batta sizga tegishlilik joyi agentlikda xodimlari tomonidan 2003 yili o'lib ketgan odamga, vafot etgan odamga 2018 yili trik qilib, mavjud qilib, vaholanki mana arxivda bu odamni nomida mana bu odam hech nimasi yo'q, mavjud bo'lmagan deb tursa-da, ana shunga ham ko'rmasdan turib, aka. Prosta hali tushuntirib berganim yaxshi deyman-da. Ya, bu ko'rdim mana. Mana yo'q bu odam deb turibdi. Ha 2003 yili o'lib ketgan bu odamni nomida hech nima yo'q. Mana arxivda hujjatlar mavjud emas. Ishga qaramasdan kadastr agentligi xodimlari tomonidan 2018 yil bu odamni tiriltirib hujjat qilib beryapti. Ya, tirilgan yo'q, marhum qilyapti. Bu narsani aytishdi. Faqat joyida hamma hujjatlar ko'rsin. Keyin oydinlar ko'radi joyida. Prosta men tushuncha berib ketyapman. Mani vazifam. Yo'q, o'rgangan narsani tushuncha beraman. Aka aytdi bu narsalarni. Faqat qo'lida ish narsasi yo'q, og'zaki aytgancha. Endi men bunday qaradimki, bu yerda sud bo'lgan. Hozir 3 ta ekan-u, 2 marta sud bo'ldi. O'zgarish qilib turib, keyin mana qan buzishga chiqyapti degandan keyin to'xtadim. Men yuristimni qo'yib topshirdim. Hammasini o'zlariga topshirib ber kelganman. Faqat bitta shuni sattorovga, bitta sattorovga bo'ldi. Shu. Sizlarda xulosalaringni deganimiz, biz tezlashtirib kutyapmiz, xudo xohlasa sudga berilyapti-da. Sizlarning xulosalaringiz bizga juda katta kuchga ega bo'ladi. Bo'ldi. Faqat bitta iltimos bo'ladi, aka, mana jamoatchilik to'g'risida jamoatchilikda oldida halol xolisona ishlasak, bo'ldi. Unga ko'rsatib beramiz mana bo'lgan holat bo'yicha. Telefonda aytdim, yangi xatga boraman dedi. Sizni ishtirokingizda billa ada qilsin dedim, o'rganinglar dedim, topshirib berdi. Tumanda yopdi bo'lyapti-da bu narsa, aka. Bitta narsa faqat o'zingiz nazoratga olishingiz so'rayman xolos. Bo'ldi. Nazoratga olaman. Nazoratni boshlanishi o'zingizni oldingizda. Mana ochiqlikda guvohlikni topshiriqni berdim. Rahmat sizga. Umid qilamiz. Biz endi ishimizni oxiriga yetkazib qo'yamiz. Yo'q, bo'ldi.